Assalomu alaykum, qadrli aziz yurtdoshlar. Kolleksionerlar bo'lsa, oramizda tangaga qiziqqanlar bo'lsa, taklif qilib qolamiz. Birinchi Mana eski tangalar. Eskilarini shokir. Shular ham oqtaringlar, eskilari bor. 1936-yil 20 kopek tangasi. 64-yil. Mana 20 Mana. ko'ring. Mana bu bilan Bunimi? Mana bu ham eski tanga. Mana 20 nechi? 81. Qara, mana bunday, mana bunday chiziq. 1981 mana bu. Ey, to'xtab keling. Yosh Mana tanga. bunday chizig'i bo'lganini olgin. Sen ham tentak qilding buni. Nima, o'zimizniki bu? So'mku, bu 100 so'mlik. Bilmaysan buni. Mana uchi mana kerak emas. 1977. Yo'q, ular kopek. Buni yili yo'q, ko'ryapsanmi? Bu ikki tarafini tushirib yuboravermay, Советский qolgani armiya floti oladi. 1918 1948 yil tangalar. Ular mayda pulga oladi, shokir. Bunimi? Mayda pul, tushunyapsan? Mana bunday o'rtasiga mana to'rtburchagi borni.